Mani sochim umuman to'kilmaydi, chunki man anchadan beri bitta shampundan foydalanaman. Shampun balzam bo'yalgan sochlarni rangini umuman ketkazmaydi. Soch to'kilishini to'xtatib, mustahkamlaydi, oziqlantiradi. Universal shampun sochlarni mayinlik bilan tozalab, sinishiga yo'l qo'ymaydi. Bu ampula kraska shampunlarga qo'shilsa, soch ildizini baquvvat qiladi. 17 tasi bitta krem spreyimiz. Fenda quritganda sochlarni shikastlamaydi, sinishini, gullashini oldini oladi, sochlarni mayin qilib yaltiratadi. Faberlic turbani boshqa sochiqlardan qulayligi bilan farq qiladi.